Assalomu alaykum. Hammaga uchun YouTube kanaldan Gentra avtomobilimizni bu mashinamizda bitta muammo bor. Ya'ni pechka podsvetka umuman ishlamayapti. Ko'rsatilgan ko'p ustiga qarashibdi. To'g'risini aytaman, bitta narsaga men o'zim ham hayron qoldim. Bu juda ham kamdan-kam holatda bo'ladigan narsa. Qaranglar, mana bitta filtri bo'ladi. Nima narsa? Paykasdan ko'chib qopti deb bo'ldi. Hammaga qadar. Ahvolda. Mana shu narsa bo'lgan, mana buni ham tupayka qilinadi, ham tishi bo'lib qolgan daje. Bu tarafdan hozir mana chiqsam ko'rinsa kerak menimcha. Qisqasi mana bu yerda mana tishi oz yaqinlashtiraman. Tak, fokus beramiz va ko'rsatamiz tak. Mana shu narsa birosini tushib qolgan. Buni turish kerak bo'lgan. To'g'risi menga ham qiziq bo'ldi bu, prosta videoni ulashishim kelar, agar kimgadir mana shunaqa muammo bo'layotgan bo'lsa qiynalib o'tirmanglar. Birinchi bo'lib mana shu filtrni tekshiringlar. Tok kelayotgan bo'lsa bo'ldi, minusi ham, plusi ham. Kelayotgan bo'lsa, znach mana mashinadan bo'lib chiqadi. Xudo xolisa, ustidan atpetka qilib qo'yasiz degan umiddamiz. Agar kimda bo'layotgan bo'lsa, mana shunaqa muammo bo'lib qolgan bo'lsa, qiynalib o'tirishmasin, mana mashinasini birinchi bo'lib qarab ko'rsin. Endi ayblari ko'p bo'lishi mumkin, bu endi bizda chiqqan ayb bu. Bizda hozir mana mashina aybini topdi. Uni sizlar bilan ulashishimizga keldi. Xudo xolisa qilib berdi. Bu yerda hozir rul ustunovka qilindi. Nima ro'liydi bu? Yaxshi. Ishlayapti hamma narsasi. Qani? Ishlatsa. Qisqasi rul bo'yicha yana bir alohida video qilamiz. Hozir bir adnoga ustunovka qilingan. Bu video foydali deb o'ylaymiz, agar kimga qanaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar.